ushbu videoda ko'rib turgan hamma oyoq kiyimlarni narxi 99 mingdan. Hammasi korobkalimi ekan buni? Korobkali. Korobkali mana. 97-98% korobkali-a? 97-98% korobkali mana. Bularimiz ham 99 mingdan. Va Vanessa, mana bularimiz ham 99 mingdan mana. Mablarimiz ham 99 ming so'mdan. Shuni screenshot qilib tashlaysizlar. Dastavka qilib chiqarib yuboriladi. Yoki o'zingizlar kelib ko'rib, kiyib ko'rib olasizlar mana. Atiga 99 mingdan. Endi kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldiringlar. 99 ming so'mga to'yibob vechirni tuflilar arziydimi, arzimaydimi mana. Xolos fikrlaringizni bildiringlar mana. Xolosinglar oldi ochiq variant, xolosinglar oldi orqasi ochiq varianti. Ko'rsanglar bo'ladi. Xolosinglar orqasi ochiq varianti 99 mingga arziydimi, arzimaydimi yozib qoldiramiz.